O'zbekiston musulmonlari idorasi hamda Din ishlari bo'yicha qo'mita hamkorligida o'tkazib kelinayotgan namunaviy amaliy tadbirlarning navbatdagisi 2026-yil 8 avgust kuni Termiz tumanida o'tkazildi. Tadbirga O'zbekiston musulmonlari idorasi Surxondaryo viloyati vakili o'rinbosari Yahyo domla Ochilov boshchilik qildi. Surxondaryo viloyati Termiz tumani Varroq Termiziy masjidida o'tkazilgan tashkiliy yig'ilishda Surxondaryo viloyati vakilligi rahbariyati, tuman bosh imom xatiblari hamda otinoylari, shuningdek, Termiz tumanidagi masjid imom xatiblari, noiblari, otinoylar, Haj 2025 ziyoratchilari va mahalla raislari taklif qilindi. So'ng tumanlar bosh imom xatiblaridan tarkib topgan ishchi guruh tuzildi. Ishchi guruhning vazifalari taqsimlab berildi. Quyidagilar ishchi guruh faoliyatining asosiy yo'nalishlari sifatida belgilandi. Birinchi yo'nalish: imom xatiblar hamda otinoylar Haj 2025 ziyoratchilarini ma'naviy ma'rifiy tadbirlarga faol jalb etib, har bir mahalladan kamida 5 ta oilaga kirish. Ikkinchi yo'nalish: O'zbekiston musulmonlari idorasi Surxondaryo viloyati vakilligi mutaxassislari tomonidan imom xatibning nizom asosida masjidni boshqarish faoliyati, masjidning moliyaviy holati hamda hujjat yuritish ishlarini yaqindan o'rganish, maslahat va ko'mak berish. Uchinchi yo'nalish: peshin namozi vaqtida masjidga kelganlarga dolzarb mavzuda ma'ruza qilib berish. Shu maqsadda ishchi guruh a'zolari Surxondaryo viloyati Termiz tumanining bitta masjidi hamda oltita mahallasiga biriktirildi. Shuningdek, O'zbekiston musulmonlari idorasi xotin-qizlar bo'limi tomonidan shahar tumanlar bosh otinoylari va hoji onalar bilan birgalikda o'tkaziladigan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar rejalashtirildi. Tadbir doirasida amaliyoti nazarda tutilgan yo'nalishlar bo'yicha quyidagilar amalga oshirildi. Birinchi yo'nalish bo'yicha ishchi guruh a'zosi hamda imom xatiblar, shu bilan birga otinoylar o'zlariga biriktirilgan mahalla hududidan Haj 2025 ziyoratchisini ma'naviy ma'rifiy tadbirlarga jalb etdilar. Birgalikda mahallaning eng kamida 5 tagacha muammoli xonadonlariga kirib, u yerda yashayotganlardan hol-ahvol so'radilar. Ularning muammolarini o'rgandilar, taklif, fikr, mulohazalarni tingladilar. Imom xatiblar 6 toifaga mansub 25 ta oilaga, otinoylar 4 toifaga mansub 5 ta oilaga, umumiy hisobda 30 ta oilaga kirib, ma'naviy ma'rifiy targ'ibot hamda amaliy yordam tadbirlarini olib bordilar. Bitta xonadonda jazo muddatini o'tayotgan hamda yot g'oyalar ta'siriga moyil bo'lganlar bilan yurtimizda olib borilayotgan islohotlar borasida suhbatlashildi. 8 ta xonadonda ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lganlar bilan suhbat olib borildi. Ularni qiynab kelayotgan savollarga javob berildi. Ruhiy va ma'naviy barqaror bo'lish yuzasidan tavsiya va maslahatlar berildi. Nogiron va kasalmand, ehtiyojmand fuqarolar, shuningdek tabarruk yoshdagi qariyalar yashaydigan 16 ta oilalarga kirilib, ulardan ko'ngil so'raldi, sovg'a salomlar berildi, moddiy yordam ko'rsatildi. Homiylarni jalb qilgan holda ehtiyojmandlarga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Ular orasidan o'ta nochor bo'lganlarning moddiy ta'minotidan xabardor bo'lib turish rejalashtirildi. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha imom xatibi faoliyati o'rganildi. Jumladan, nizom asosida ish va hujjat yuritish, jamoani boshqarish, masjidni toza va ozoda saqlash, unda qulay sharoitlar yaratish jihatlari ko'rib chiqildi. Uchinchi yo'nalish bo'yicha ishchi guruh a'zolari o'zlariga biriktirilgan masjidlarda peshin namozini ado qilib, yig'ilgan qavmga yurtimizda bo'layotgan xayrli ishlar, mehr-oqibat va shukronalik fazilati, tinchlik va osoyishtalik qadri va masjidlarni obod qilish kabi dolzarb mavzularda ma'ruza qilinib, 75 nafardan ortiq namozxon qamrab olindi. Tadbir so'ngida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinib, Termiz tumani imom xatiblarining ma'naviy ma'rifiy hamda masjid boshqaruvidagi faoliyatida kuzatilgan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan ko'rsatma va tavsiyalar berildi. Surxondaryo viloyati tumanlar imom xatiblari ish samaradorligini oshirishga qaratilgan ishchi guruhning faoliyati davom etadi.